payg'ambar alayhissalomni hadicha onamizga uylanishlikdagi asosiy o'lchovi nima bo'lgan edi chiroyli masedi ekan birodarlar nima edi ekan xulq aql iffat pokizalik vafo edi yani. go'zallik masdi chunki bundan boshqa o'lchovlarni birodarlar qadri yo'q qadri yo'q hozirgi uylanayotganlar bi nimasiga qarab uylanyapsizlar e ukalar Man mar'ata li kim bir ayolga uning go'zalligi uchun faqat go'zalligi uchun uylansa Alloh bu erkakni xor qiladi faqat chiroyini maqsad qilib olgan bo'lsangiz Allohning huzuridagi martabangiz ziyoda bo'lgan sari atrofingdagi kishilar salohiyatli insonlar afzal insonlar bo'ladi bir kishining qissasini aytib berishgan edi bir ayolga oshiq bo'lib go'zalligiga faqat go'zalligiga oshiq bo'lib orqasidan yugurdi ana shu şu ayolga yetishish uchun hech narsaga qaramadi nasl nasabni ham surishtirmadi fe'l atvorini ham dinini ham surishtirmadi yetishdi yetishdi katta qarz bo'lish evaziga bir yetishgan kuni qarasa qiz emasligini ko'rdi ikki bu ham yetmagandek eriga xiyonat qilib turardi bu chiroyli ayol uch nima uchun bunday bo'ldi faqat chiroyiga intilgan ha bir ayol ham nasl nasabli bo'lsa ham sharafli bo'lsa ham boy badalat bo'lib dindor bo'lib go'zal bo'lsa nur ustiga nur ammo iffati axloqi dinini birortasiga qaramasdan faqat chiroyiga qarab uylanayotganlar nima bo'ladi xor bo'ladi Alloh taolo bu odamni xor qildi bu odam nasl nasab axloq iffat tarbiyaga birortasiga qaramadi faqat nimasiga qaradi alhamdulillah masjidlarga kelayotgan ukalarimiz dinini istayapti diniga qarayapti tarbiyasiga qarayapti onasiga qarayapti oilasiga qarayapti nima pul bilan boqilganiga qarayapti alhamdulillah inshaalloh bundan keyingi kelayotgan bir avlodlarimiz zo'r bo'ladi umid qilamiz shu narsadan demak pay'ambarimiz sallallohu alayhi vassallam hadica onamiz uylanganlarida go'zalligini birinchi o'ringa qo'ygani yo'q nasl nasabini iffatini axloqini tarbiyasini hisobga oldi kim bir ayolni faqat chiroyi uchun uylansa olloh uni xor qiladi bu degani chiroyli ayol uylanib bo'lmaydi degani emas tarbiyasi axloqi diniga qarang go'zal bo'lsa nur ustiga nur lekin axloqi tarbiyasi dini mutlaq yo'q bo'lgan chiroyli ayolga uylanib bo'lmaydi musulmon odam bo'laveradi boshqalarga bo'laveradi musulmonga bo'lmaydi kim bir ayolni faqat moli uchun boyligi uchun qiziqib uylangan bo'lsa olloh uni faqirligini ziyora qiladi kim bir ayolni faqat nasl nasabi uchun uylangan bo'lsa olloh uni pastligini ziyoda qiladibaraka topgir din, din egasini tanlagin